Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xohlasa, mana shu ekranda ko'rib turgan ajoyib qo'ylarimiz срочно sotiladi. Manzil Samarqand viloyati, Ishtixon tumani, Xalqobod mahallasidamiz. Hurmatli obunachilar, bu yerda bo'g'oz qo'ylarimiz va orasida 5 ta ajoyib mana qo'chqorlarimiz ham bor. Do'stlar, mana bu yerda 3 ta qo'chqorimiz turibdi. Zotlariga e'tibor qilamiz. Akalarimizga pul zarur ekan, срочно sotiladi. Bir joyga 4 million 200 dan bo'lsa beraveramiz deyapti, do'stlar. Bir joyga hammasini olgan odamga. Mana qo'chqorlarga ham e'tibor qilamiz. Katta qo'chqorlar mana, do'stlar. Qo'chqor ham 4 million 200 bo'ladi. Mana bu qo'ylarimiz, bo'g'oz qo'ylarimiz. Bular ham 4 million 200 dan bo'ladigan narxi, do'stlar. Ekranda nomerlarni qoldiramiz. Mana shu qo'ylarimiz 4 million 200 dan va плюс mana tashqarida ikkita ona bola qo'yimiz ham bor, do'stlar, mana. Birinchi bolalari. Bittasi mana bu urg'ochi bolasi, unisiniki qo'chqorcha. Bu ham 4 million 200 ga beriladi. Aytib o'tganimizdek, hammasini bir kishi olsa, yana ya kelishasizlarmi, bir joyga ketsa bo'ldi. Akamizga pul zarur ekan, 4 million 200 dan berib yuboraman deyapti, do'stlar. Shoshilamiz, xudo xohlasa, sizlar uchun ajoyib narxdagi, ya'ni Ishtixon tumani Xalqobod mahallasidagi qo'ylarimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Bemalol aloqaga chiqaveramiz, kelamiz, ko'ramiz, olib ketamiz, do'stlar, bu yerda mana. Aka, вообще 16 ta bor ha bu yerda. Bu yerda 16 ta bor ha. 16 ta, ha. Bu yerda 16 ta, do'stlar. Bolali qo'y bilan ha, qo'shib. Ha, 16 ta, 5 ta Surxondaryodan kelgan Husar, to'qli bo'g'ozlar. 5 tasi Surxondaryodan kelgan ha. Ha, to'rttasi qirg'iz qo'ylar deb olingan, to'rttasi hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz deb endi oladigan odam kelib tekshirib oladi. Mana Tushunadigan odam kelib o'zi tekshirib oladi. Ha, mana qo'chqorlarga ham e'tibor qilamiz, do'stlar. Katta Qo'chqorlar qo'chqorlar. Edilboy zot qo'chqorlar. Ha, mana. 5 ta qo'chqorlar, 5 ta soni. Mana ana qoralari ham bor orasida rangi. Aloqaga chiqamiz, kelamiz. Do'stlar, kelishtirib beramiz deyapti akamiz. Mana qo'chqorlarimiz bu tomonda ham. Kelib turib ko'rib olamiz. Hammasini yeb ichishlariga garantiya, javob, do'stlar. Bir hafta javob beramiz. Bir hafta javob, ha, garantiyasini ham beramiz deyapti, do'stlar. Shoshilamiz.